بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صالح لرمزن سوز لردن أمل لردن أزمزي إبرة طالشتك تدامي تامز يلدك نصيحتنا بزي سفيان الثوري رحمه الله مرحمة خلبيت دلر ثلاثة من الصبر ألا يحدث بمعصيتك ولا بوجعك ولا تزكي نفسك أيت تلركي اشتنرس سبر دندور Birinchisi, hech qachon ma'siyatingni gapirmasliging. Gunohni gapirish ham gunoh. Bir inson isyon qiladi, ma'siyat qiladi. Keyin o'sha gunohni gapiradi. Gunohni qilganda bitta gunoh qolgan bo'lsa, yana gapirib gunohni ziyoda qiladi. Endi shu gunohni gapirmasligi uni sabrdan ekanligini Sufyon as-Savriy rahimahulloh marhamat qildilar. Va yana aytdilarki, davom etib, undan keyingisi og'rig'ing haqida gapirmasliging bu sabrdandir. Alloh subhanahu va taolo bizga dardni imtihon uchun beradi. Xalqlarimizda chiroyli odat bor edi, bugun yo'qoldi. Hol ahvol so'rashsa, alhamdulillah, yaxshiman, Xudoga shukr deb javob qilishardi. Hattoki bemor bo'lib, to'shakka mahlanib yotgan insonga ham yaxshimisiz desa, alhamdulillah, yaxshiman deb e'tirof qilardilar. Bugun insonlarning agar ikkitasini suhbatini ko'radigan bo'lsak, darrov shikoyatni boshlab ketishadi. Belim og'riyapti. Qo'lim og'riyapti, boshim og'riyapti, falon joyim og'riyapti. Faqat og'riyapti, og'riyaptidan shikoyatdamiz. Demak, Sufyon Savriy rahimahulloh aytibdilar. Sana dardingni, og'rigingni aytmasliging bu sabrdandir dedilar. Va undan keyingisi uchinchisi, alla tuzakki nafsak. O'z nafsingni poklamasliging. Bugun hamma inson o'zini nuqsonsiz ekanligini e'tirof qiladi. Man qamadim. Men emasman, men yaxshiman, men zo'rman, men salomatman, men omondaman deb o'zimizni poklashlikka, o'zimizni kamchilikdan, nuqsondan xoli ekanligimizni e'tirof qilishlikka o'tib ketamiz. Aksincha, bunday qilmasdan sobitlik bilan turishligimiz bu sabrni bir qismi ekanligini Sufyon as-Savriy rahimahulloh marhamat qilib aytdilar. Alloh taboraka va taolo bizni haqiqiy sabrlilardan bo'lishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Va Qur'oni Karimda bayonni keltirgandek, sabr qiluvchilar nasibalarini mukammal qilib oladilar deganidek, hammamiz nasibamizni to'liq Allohning huzurida olishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.